Yurtimiz bo'ylab yangi O'zbekiston Olimpiya cho'qqilari sport musobaqalarining ikkinchi bosqichi Hokim Olimpiadasi bahslari qizg'in davom etmoqda. Mazkur bellashuvlarda yosh sportchilar o'z mahorati va salohiyatini namoyon etib, keyingi bosqich yo'llanmalari uchun kurash olib boryapti. Musobaqa yoshlar orasida sportni ommalashtirish, iqtidorli atletlarni saralab olish va milliy sport zaxirasini mustahkamlashda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Shu bilan birga bu kabi loyihalar kelajakda olimpiya va xalqaro arenalarda yurtimiz sharafini munosib himoya qiladigan yangi chempionlarni tarbiyalashga xizmat qilyapti. Mavzuni muxbirlarimiz davom ettirishadi. Yangi O'zbekiston Olimpiya cho'qqilari sport musobaqasining ikkinchi bosqichi Hokim Olimpiadasi nafaqat yoshlar o'rtasida sog'lom raqobat muhitini shakllantirmoqda, balki qilichbozlik sportida ham yangi iste'dod egalarini kashf etishda muhim maydon vazifasini o'tamoqda. Mazkur musobaqalar davomida iqtidorli o'g'il-qizlar o'z mahoratlari va salohiyatlarini namoyon etib, mutaxassislar e'tiborini qozonishyapti. Musobaqada yosh qilichbozlar sportning sabli va shpaga yo'nalishlari bo'yicha bellashuvlarni yakunlashdi. Keskin va murosasiz kechgan bahslarda ishtirokchilar o'zlarining texnik tayyorgarligi, g'alabaga bo'lgan intilishlarini namoyon etdilar. Bugundan rapira dasturida kuchlilar saralanmoqda. Hozirgacha bo'lgan davrda dzyudo sport turi, sport kurashlari bo'lib o'tdi. Bugun rapira yo'nalishi bo'yicha kuchli sportchilarni saralab olmoqda bizni. Umumiy 19 ta sport turidan bo'lib o'tadi. Shu musobaqalarda Prezident Olimpiadasiga barcha kuchli sportchilarni saralab olmoqchi bizni. Musobaqadan ko'zlangan asosiy maqsad qilichbozlik sport turini yurtimiz yoshlari orasida keng ommalashtirish, ularni sportga, jismoniy faollikka va vatanparvarlik ruhida tarbiyalashdan iborat. Shu bilan birga hududlardagi sport maktablari va to'garaklarda tahsil olayotgan yosh sportchilar uchun o'z iqtidorlarini ko'rsatish, katta sportga yo'l olish imkoniyati yaratilyapti. Ayniqsa bunday musobaqalar orqali O'zbekiston terma jamoasi uchun munosib zaxira sportchilari saralab olinayotgani ahamiyatlidir.